Sodiq aka. Assalomu alaykum, qanday Assalomu alaykum. Almarjon xalqi bilan Almarjon. Musofirdan ko'rib turganlar. Alaykum. Nima qilamiz? Yopamiz bu yoqda devor bilan. Yopsak, qadrdonlar, usta tayyor, hamma narsa tayyor, sal mablag'dan qiynalib turibmiz. Qo'limizdan kelgancha 5 ming, 10 mingdan harakat qilsak, bu yog'i o'sha hal bo'ladi. Yanga, bemalol murojaatingiz bo'lsa. Assalomu alaykum, bizni kuzatib borayotgan obunachilar. Oldin ham chiqqanmiz, ko'rgansizlar. Bizani Talmarjon xalqi juda yaxshi biladi. Xo'jayinimni ham, meni ham, farzandlarim qiz bolaligini ham hamma biladi. Shuning uchun sharoitimiz, qo'limiz kaltaligi uchun o'rab ololmayapmiz. Mana kecha eshigimizni sindirib ketishgan. Ertaman uyda yo'q bo'lsam, dadasi uyda yo'q bo'lsa, endi kim biladi, balki derazani ham sindirib ketishi mumkin, balki boshqa bachalarimga ham ziyon yetishi mumkin. Bu eshikdan keyin juda, to'g'risi, xavotirda qolib ketdim. Dadasiga har aytyapman, endi nima qilamiz, nima bo'ladi, bu holat birinchi marta bo'lyapti, to'g'risi, lekin bundan keyin boshqa narsalar ham bo'ladi deb xavotirim bor. Iltimos qilib qolaman, qurbi yetadigan ehson, saxovatpesha insonlardan qo'ldan kelgancha yordam qilib, bizani qo'llashlaringni, shu bizni anaqa qilmaslikda ikkita go'dagimizni o'ylab yordam berishlarini so'rab qolardim. Yosh qizchalar uchun, jigarlar, bitta birikaylik, hammamiz qo'limizdan kelgancha 5 ming, 10 mingdan. Xayolida qolib ketmaydi. 5 ming, 10 mingdan hammamiz bitta yig'sak, mana shu chiroyli qilib o'rab berardik. Assalomu alaykum, Instagram ahli, hamma zo'rmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Mana shu qayerdagi bachkana video qo'yishsa, bachkana video qo'ydi deysizlar. Mana bunday ehson video qo'ysa, shu tarqatishga sal yordam beringlar. Qo'llaringizdan kelgancha laykni bosib, o'zingiz mablag' nima jo'nata olmasangiz, jo'natayotganlarga jo'natib qo'ying. Qancha bo'lsa repost, layk, ularni bosib, obunani bosib, shu qo'llab-quvvatlab turinglar, hammasi yaxshi bo'ladi nasib bo'lsa. Shu ham bir darvozali bo'lib qolsa, qani bir shu yerda yopilsa yaxshi bo'ladi deb o'ylayman. Jigarlar, to'liq katta uzun videolarimiz YouTube'da chiqib boryapti. YouTube'ga ham bemalol o'tib kuzatsanglar bo'ladi. Profilda YouTube kanalimiz ссылка larini qo'yganmiz. Hammaga rahmat, поддержка kutib qolamiz. Layklarni bosib qo'ying.